بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مسند ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول الله صلى الله عليه وسلم من مولولاره ثوبان رضي الله عنه مسندلاره. قال أبو داود رحمه الله حدثنا عبيد الله بن معاذ أخبرنا أبي أخبرنا شعبة عن عاصم عن أبي العالية عن ثوبان وكان ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله من مولولاره إذ أنكي أعزت قيام قل لا ردي مولولي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تكفل لي ألا يسأل الناس شيئا فأتكفل له بالجنة. فقال ثوبان أنا فكان لا يسأل أحدا شيئا. Bir gün Rasulullah aytdilar, kim menga kafolat beradi odamlardan biror narsa so'ramaslikka, shunda men unga jannatning kafolatini beray dedilar. Bu ya'ni kim menga shuni kafolat beradi deganliklari hozir bildiryaptiki, odamlardan hech narsa so'ramaslik qat'iy hukm emas bu. Ya'ni so'ramaslik kerak ekan degani emas bu. Shuning uchun ham kim shunday qila oladi deyaptilar Rasululloh. Bu bildiradiki, hamma ham bunday qila olmaydi. Chunki Alloh taolo o'zi oyatda buni aytdi-ku, ya'ni insonlarda Alloh taolo va ja'ala ba'dukum fawqa ba'din liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya dedi. Birlaringni birlaringdan ustun qilib qo'ydi. Birlaring birlaringga hukm o'tishligi uchun dedi. Bundan chiqadiki, ya'ni hech kimdan hech narsa so'ramay yashashlik hammaga ham vojib emas bu. Yoki hammani ham qo'lidan kerak ish emas bu keladigan. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ba'zi rivoyatlarda kelgan, ba'zi sahobalardan bayat olganlar. Bayat olishlikda Allohga iymon keltirishga bayat berasan deganlar, shirk keltirmaslikka, itoatga, samo itoatga, boshqaga bayat olasan olasan deb. Keyin bir rivoyatda kelgan, fa asarro kalimatan degan. Keyin bir kalimani sir qilib aytdilar. Bayat olayotgan insonlarni ba'zisiga sir qilib aytdilar, odamlardan hech narsa so'ramaysan. Yani, yuqoridagi qismini jahri bayat qildilar. Hammaga tegishli joylarda ya'ni. Lekin toqati yetadigan odamlardan bo'lsa sir uslubida o'sha bayatni ham oldilar. Odamlardan hech narsa so'ramaysan degan bayatni oldilar. Bu demak bildiradiki, hammaga ham vojib emas odamlardan so'ramay yashashlik. Lekin kim agar shuni qila olsa, mana Rasululloh unga jannatni kafolatini beryaptilar. Hech kimdan hech narsa so'ramaydi. Savol deganda bu yerda albatta shar'iy savol nazarda turmayapti lekin. Savol deganda maqsad nima? Dunyodagi matoh surash, tilanchilik, ya'ni tilanchilik qilinmaslik, ya'ni. Shunda savbon men dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Shunda savbon hech qachon hech kimdan biror narsa so'ramasdi. Boshqa bir rivoyatda kelgan, o'sha bay'at olgan insonlarni birlarining asosi tushib ketsa ham, ulovda turgan bo'lsa, asoyimni olib ber ham demasdi hatto. Yuqoridagi bay'atga vafo qilishga, bay'atga vafo qilishlik uchun. Hada hadisun sahihun ala sharti shayxayn. Nima uchun demak inson so'ramaydi aslida? Birodan biror narsa so'ramaydi. Sabab chunki savolni mu'min faqat Allohga qilish kerak aslida. Qanchalik o'sha savol Allohdan boshqaga qaratilsa, uni sabab deb qaratgan taqdirizda ham, boshqa degan taqdirizda ham, u o'sha insondagi Allohga bog'liqligini shuncha kamaytiradi. Shuning uchun bog'liqligini ko'proq Allohga qilsinda, odamlardan so'ramasin degan. Hada hadisun sahihun ala sharti shayxayn. Qala imomu Abu Abdullah ibn Majah rahimahulloh حدثنا عيسى بن يونس الرملي حدثنا أخوة بن علقمة ابن خديج المعافري عن أرطاءة بن المنذر عن أبي عامر الألهاني عن ثوبان عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لا أعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة بيضاء فجعلها الله عز وجل هباء منثورا. رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لكي أمتي من القوم لرده بلمن قيامت كنو Tihoma tog'ichalik misildek oppoq hasanatlar bilan keladilar. Tihoma bir katta tog' endi ya'ni. O'sha tihoma tog'ichalik katta bir hasanatlar bilan oppoq hasanat, ya'ni bu oppoq deb hasanatni sifatlanganligi bildiradiki, hasanatda gap yo'q. Hasanat ya'ni xolis bo'lgan, hasanat haligi unga shirk aralashmagan yoki boshqa. Hasanat oppoq ya'ni toza hasanat. Shu bilan keladilar. Lekin Alloh azza va jalla uni haba'ul mansur qo'yadi. Haba'ul mansur degani sochilingan qum kabi. Haba o'sha havoni chang, qum, tuproq degani. Mansur sochilingan. Ya'niki habata qiladi degani. Alloh taolo buni oyatda va qodimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura dedi, ya'ni biz ular qilgan amallarni keltirib sochilgan qum kabi qildik degani.
Shunda Savban roziyallohu anhu aytdiki, ya Rasululloh, ularni bizga sifatlang. Ya'ni kim ular? Jallihimlana, ularni bizga bayon qilib bering, jallihim degan. Allanakuna minhum, toki biz ulardan bo'lib qolmaylik. Sahobalarning xislatida bir toifani bayon qilishdan maqsad o'shlardan bo'lib qolmaslik bo'lgan demadi. Shunchaki ularga bir shunaqa ham odam bo'lamiz deb ma'lumot bo'lmaganda, ya'ni hozir masalan shunaqangi bir gap chiqsa, bir odam borki, unaqa ekan, bunaqa ekan deyilsa, biz ichimizda birinchi bo'lib kim edi o'sha deb so'ralinadi, ya'ni kim ekan deyiladi. Go'yoki o'shani bilsa-da, keyin o'shani mazammat qilsa-da, ya'ni yomonlasa, yomon. Lekin aslida undan bir sahobalarda bunaqa emas edi. Ulardan bo'lib qolmaylik deb so'rashardi, ya'ni. Va biz o'zimiz bilmagan holda mana. Va nahnu la na'lam. Biz o'zimiz bilmagan holda o'shalardan bo'lib qolmaylik. Jahl uzr bo'lmasligiga mana shu hadislarni dalil qilishadi. Aytayaptiki, o'zimiz bilmagan holda o'shanaqa odamlardan bo'lib qolmaylik deyishyapti. Bundan chiqadiki, gohida inson o'zi bilmagan holda o'shanaqalardan bo'lib qolar ekan degan. Ya'ni amal qiladi, amali habata bo'ladi. O'zi bilmaydi lekin habata bo'layotganligini. Alloh taolo oyatda aytdiki aslida buni. Oyatda haligi la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiyyi va la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum ba'dha. Nima? An tahbata a'malukum. Antum la tash'urun. Keyin o'zlaring sezmagan holda amallaring habata bo'lib ketmasin dedi. Mana oyat bildiryaptiki, inson gohida o'zi bilmasligi ham mumkin ekan, amal ham o'tib ketayotganligini. Qola rasul aytlarki, amma innahum ihvanukum dedilar. Ular birodarlaring, ya'ni kofir emas ular. Chunki kofir bo'lganda o'zi qiyomatgacha oppoq bo'lib yetib bormasdi amali. Kofirlarning amali o'zi shu dunyoda yo'q, xarob bo'ladi o'zi, ya'ni. Va min jildatikum dedilar. Min jildatikum degan sizlar jinslaringdan. Ya'ni birodar bo'lganda ham masalan bid'atchi birodar bo'lishi mumkin-da. Birodar degani ya'ni musulmon, ya'ni bid'atchi musulmon, fosiq musulmon masalan, yoki boshqa toifa, bid'atchi toifadan bo'lgan musulmon. Men jildatikum degani aynan sizlardagi e'tiqodda, sizlardagi tushunchada, sizlardagi fahmda, ya'ni shunaqangi odam. Va yahuzuna minal layli kama ta'khuzun, va sizlar kechani olganlaringdagi olishadi. Kechani olish deganligi qiyomullay qilish kechada, ya'ni sizlar kechada qiyomullay qilganchalik qilishadi. Walakinnahum aqwamun, lekin ular shunaqa qavmki, idza khalu bi maharimillah intahakuha. Agar Alloh harom qilgan narsalar bilan xoli qolsa, o'shani hurmatini poymol qilib qo'yishadi. Ya'niki, xilvat paytida ma'siyat qilishadi degan. Xilvat paytida. Xilvat paytida qilingan ma'siyat o'sha yuqoridagi amallarni keyin ularni habata qiladi. Tihomachalik tog'dek amallar qilgan ularda deyu, ya'ni ana shu amallarda ular, demak, yuqorida aytgandek biz amal. Ya'ni biz degani amalda gap yo'q. Amal solih. Lekin bu ma'siyat haligini yo'qqa chiqarib qo'yadi. Yani. Intahaku ha degani o'shani hurmatini poymol qilishadi degani. Hada hadisun hasan va Abu Amir va Abdulloh ibn Ghabir. Qala al-imam Abdullah ibn Abdurrahman. Yuqoridagi oyatda ham aslida shu ma'no nazarda tutilgan. Agar endi bu yuqorida tavba bo'lsa, bu amaldan albatta bu tavba bo'lgandan keyin yuqoridagi amalni habata qilmaydi. Tavba ya'ni Alloh taolo oyatda innama tawbat alalloh lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin dediku, ya'ni tavba Alloh tizmasida kimga? Yomonlikni jaholat bilan qilib qo'yadiganlarga. Yomonlikni jaholat bilan qilish degandan maqsad mana shu o'zi. Ya'ni inson masalan Allohni his qilmasligi jaholat deyiladi. Yomonlikni jaholat bilan qilish degani bilmasdan qilib qo'yish degani emas. Har qanaqa gunoh qilganda inson his qila olmay qiladi, ya'ni his qilib tursa agar qilmaydi o'shani. His qila olmay qildim, o'shani nima deyiladi? Jaholat deyiladi. Demak, jaholat desak, agar yuqoridagi o'sha xilvatda bo'lgan gunoh jaholat bo'lsa, Alloh taolo oyatda nima deyapti? Innamat tawbatu alalloh lillazina ya'maluna su'a bi jahala. U shuningga tavba kelgan o'zi aslida, ya'ni yomonlikni jaholat bilan qilib qo'yadiganlarga tubuna min qorib, tezda tavba qiladiganlarga degan. Demak, agar tavba tezda bo'lsa, bu jaholat bilan bo'lgan gunoh amalni habata qilmaydi. Rasululloh buni balki aytganlardek, atbi sayyatal hasanata tamquha degan. O'chirib yuboradi, u yomonlik, ya'ni yo'q deb bo'ladi. Qala al-imam Abdullah ibn Abdurrahman ad-Darimiy. أخبرنا مروان عن عبد الله بن وهب عن معاوية بن صالح عن شريح بن أبي عن عبد الرحمن بن جبير بن نفير عن أبيه عن ثوبان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن هذا السهر جهل وثقل فإذا أوتر أحدكم فليك ركعتين فإن قام من الليل وإلا كانت له. البت من أبو يخصز لك سهر ديانا كيجاز أخلا ماسك ديانا برواية سفر ديانا o'zbekdan o'tib kelyapti sahar. Bir rivoyatda safar deb kelgan. Albatta bu safar yoki sahar, uyqusizlik yoki safar mashaqqat va og'irlikdir. Safar deb kelgan rivoyatni quvvatlaydigan dalillardan biri o'zi bu hadisni Rasululloh safarda aytganlar. Shuning uchun ham ko'pchilik safar rivoyatini rojih degan.
Rasululloh safarda yurib hozir. Safarda aytyaptilarki, bu safar mashaqqat va og'irlikdir. Juhdul masiqol degan. Endi uni sahar desak ham bo'ladi. Safarda sahar bo'ladi-da, ya'ni. Safarda nima bo'ladi? Sahar bo'ladi. Ya'ni safarda yurgan odam odatda uxlamaydi. Shuning uchun ikkalasi ham oxir oqibat bitta ma'no olib chiqadi. Ya'ni uxlolmaslik, kechasi uyqu yo'qligi yoki muqim bo'ling, xoh yoki muqim bo'lmang, uxlolmadingiz kechasi masalan. Yarim kechasigacha uxlolmay yotdingiz. Mashaqqat va og'irlik bo'ladi bu. Endi siz shu mashaqqat og'irlik bo'lgandan keyin bir uxlab qolsangiz ketasiz keyin shu bilan uxlab, ya'ni ana shu holat bayon qilinyapti. Shunaqa bo'lsanglar, ya'ni mashaqqat holatiga qolsanglar uxlab qololmay. Agar keyin birlaring vitr qilmoqchi bo'lsa, 2 rakat o'qib olsin. 2 rakat o'qib olib vitr qilsin deganida bu, ya'ni ida avtar ahadukum deganligi, ya'ni ida nawa an yutira ahadukum degani. Agar birlaring endi vitrni o'qib yotishni istasa. Chunki kech bo'lib ketdi-yu, ya'ni safarda yoki saharda charchadi. Uxlasa shu bilan uxlab qoladi. Shuning uchun endi birlaring vitrni o'qib yotmoqchi bo'lsa, 2 rakat o'qisin. Vitrda hozir vitrda o'qib yotmoqchi bo'lsa deganda 1 rakat nazarda tutilyapti-da. Vitr asli 1 rakat dedi-ku. Shuning uchun vitrda o'qib yotmoqchi bo'lsa, 1 rakatdan qo'shib yana 2 rakat o'qib yotsin deyilyapti-da, ya'ni. Qisqasi 3 rakat vitr o'qib yotsin deyilyapti, ya'ni. 3 rakat vitr o'qib yotsin deyilyapti. Faqat bizda 3 rakat vitr o'zi noto'g'ri istilohda, vitr 3 rakat bo'lmaydi o'zi. Vitr 1 rakat bo'ladi. Uni oldingisi tahajjud bo'ladi o'zi. Uni oldingisi, ya'ni. Hozir aytilyaptiki, kechasi tahajjudga tura olmayman desa, charchagan bo'lsa, sahar qilgan bo'lsa, birlaring vitr o'qimoqchi bo'lsa, keyin 2 rakat o'qisin. Fa'in qominalay. Keyin agar qiyomulayga tura olsa, vitrni o'qib yotdi-yu bu odam. 2 rakat bilan 1 rakat. Yana o'qiydi degan jumla bor-da taqdirda. Agar qiyomulayga tursa, qiyomulay o'qiydi keyin. Va illa agar qiyomulayga turmagan taqdirda ham kanatalahu mana shu o'qigan 2 rakat unga qiyomulay bo'ladi degan. Ana shu o'qigan 2 rakatingiz nima bo'ladi sizga? U qiyomulay bo'ladi. Demak, hozir bu yerda o'sha kechasi turolmaydigan odamni holati bayon qilinyapti. Safarda bo'ling yoki saharda bo'ling, kechasi turolmayotgan bo'lsangiz, vitrdan oldin 2 rakat o'qib yoting deyapti, ya'ni vitr qilib. Shunday o'sha o'qigan 2 rakatni sizga qiyomulay bo'ladi, kechani avvalda o'qigan bo'lsangiz ham. Agar turib qolsangiz, yana qiyomulay qilaverasiz vitrdan keyin. Shuning uchun ham bu hadisda o'sha Dorimi rivoyat qildilar-ku. Imom Dorimi shu bobda keltirgan. Vitrdan keyin namoz o'qish joizlik bobida keltirgan. Vitrdan keyin namoz o'qish joizlik bobida. Chunki mana fa'in qoma minal layli deyapti-ku. Kechasi tursa turdi. Yana o'qiydi deganida kechasi tursa. Va illa kanatalah. Bo'lmasa o'sha o'qigan 2 rakat unga qiyomulay bo'ladi degan. Va yuqalu hada safaru va ana aqulu as-saharu. Bu Dorimining gapi bu. Yuqorida rivoyat qilgan. Dorimi aytayaptiki, hada safaru deb ham kelgan deyapti rivoyatda aytayapti, ya'ni. Va men bo'lsa uni shu saharu deyman deyapti. U kishi o'sha saharu rivoyatini ixtiyor qilgan ekan. Ya'ni o'sha saharda nima deyk ma'nosi? Uxlamasa. Degan ma'noni ixtiyor qilgan. Ikki rivoyat ham bor aslida. Hada hadisul hasan. Qala al-Imam ad-Darimi rahimahulloh, akhbarana Muhammad ibn Abdullah ar-Raqashi, haddathana Yazid huwa ibn Zuraya, haddathana Sa'id an Qatadah an Sa'lam ibn Abi al-Ja'far. عن معدان بن أبي طلحة عن ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من سأل الناس مسألة وهو عنها غني كانت شينا في وجهه. كم أجر أدم لردن برتلانتلي قصة وزهن دن بيهاجة بوسة ما نبيده شو جنم شرط خيط لن يبت ديمك حديث مفهوم دن قال ناتكي حاجتز بلد تر سورة سيز بل ملامت يوغ يعني hojat bo'ladi. Hadis toza shunda va hu anha g'ani deyiladi. Behojat bo'ladi. Behojat bo'lib turib odamlardan bir narsa so'rasa, bu uning yuzida noqislik bo'ladi. Kanish, chaynan fivajihi degani uning yuzidagi noqislik bo'ladi. Yuzidagi noqislik qiyomatda bo'ladi. Buni boshqa bir hadis rasululloh aytdilar-ku, ma'zal ma'tazal mas'alatu bi ahadikum hatta ya'ti yawmul qiyamati wa laysa ala wajhihi mudghatu lahmin. Hadis aytdilar. Birlaring shu tilanchilik qilaveradi, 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 hatto qiyomat kelganda yuzda bir tishlam go'sht bo'lmaydi deganlar. Ya'ni o'zimizda ham aytadiki, yuzingda beting bormi deydi-ku, ya'ni. Beting bormi deganda o'sha beting deganda go'shing bormi ma'nosi nazarda tutiladi. Arab tilida ham shunga o'xshagan ma'no berdi mana. Agar inson shu hayotiy dunyoda yuzsizlik qilib, tilanchilik qilaversa, bu oxir oqibat qiyomatda aljaza umminji sil amal deydi. Uning jazosi shu amalning jinsidan beriladi-da. Qiyomatda yuzsiz bo'lib keladi. Faqat haqiqiy yuzsiz bo'lib keladi. Yuzida bir parcha go'sht ham bo'lmaydi deydi. Nimada bu ham shu ma'no. Kana chayna fi wajhi degani yuzidagi uni ayb bo'ladi, ya'ni noqislik bo'ladi degani. Hada hadisun sahihun. Qala Imom at-Tirmiziy rahimahulloh, haddasana Qutaybatu, haddasana Abu Awanata an Qatadata an Salim ibn Abi al-Ja'di an Sauban.
Kale Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men mete ve huve bari'un minel kibri vel gululi vel deyni dehalel cennet. Kim eğer ulgende bana şu üç nerseden pok bulup ulse cennetke kire dediler. Ular kibirden ve gulul nahak mal digen. Hususen şer'i mevasike khasasek ganimetten nahak alingen mal digen. Ve kars. Kim bana şu üç nerseden eğer pok bulup ulse cennetke kire dediler. Tekrar ayetimiz demek kibirden, gululden ve karzden yani. Karz masiyetmez aslında. Lekin burada hakkı yani. Karz sahibi ölse cennetke kirmeydi degenemez. Karz ada kılınmakınca cennetke kirmeydi. Lekin yukarıdaki iki neresi bulsa kibir bilen gulul dedi ki kibir bilen gulul de uca kibir bilen gululunu cehennem tazelemekınca cennetke kirmeydi. Lekin karz zor adam karzı sebep hiç kaçan cehenneme kirmeydi. Yani. Karz zor adam karzı sebep hiç kaçan cehenneme kirmeydi. Fakat cennetten hepsi kılınan halas yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayetkenler yani ra'aytu sahibakum mahbus ala babil cennet diyenler. Sahiplerinin bir cenazede şaka diyenler. Cennetin eşiği adeta mahbus halde kurdum diyenler. Ne için? Çünkü harzda aradı diyenler. Demek ki yukarıdaki iki tersi kibir bilen gulul bu. Masiyetli göçün. Cennete kirmeydi. Harz bu ise burada hakkı ikenliği ve tülenme genliği için cennete kirmeydi. Eğer yukarıdaki lekin eğer insan harzını alıp ada kılıç niyeti de bu ise Allah Teala'nın uzun kıyametini ada koyar. Men akhada amvalen nasi yuridu adaaha adlallahu anhu diyenler. Allah Teala ondan ada koyar. Yok ki hayatı dünyada, yok ki kıyamet yani. حدثنا محمد بن بشار حدثنا ابن أبي عدي عن سعيد عن قتادة عن سالم بن أبي الجعد عن معدان بن أبي طلحة عن ثوبان قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من فارق الروح الجسد وهو بريء من ثلاث الكنز والغلول والدين دخل الجنة كمنين روح جسدن أجل الجنة بو اش نرسدن فوق بسا خزينة غلول وقرزن جنة كرادة دلال خزينة جنة مقصد zakot berilmagan mol degan. Alloh taolo oyatda nima aytdi-yu innal ladina yakrizuna zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim. Ana shu yakrizuna deganligi qachon mol kanz bo'ladi agar uning haqqi ado qilinmasa. Zakoti ado qilinmasa. Bu jumhur sahobalarning mazhabi bo'lgan. Har qanaqangim uylab-uylab tillolaringiz bo'lsin masalan, bir uy tillangiz bo'lsa ham, bir podval tillangiz bo'lsa ham agar onun zakoti haqqi ado qilingan bo'lsa, uni kanz deyildi. Abu Jumhur sahobalarining mazhabi shunga. Abu Zar al-G'ifori bu oyatga faqat xilof qilgan. Abu Zar al-G'ifori aytganki, kimni agar ehtiyojidan oshiqcha g'amlab qo'ygan moli bo'lsa, u kanz degan. Abu Zar al-G'ifori. Shuning uchun kim agar pul to'dalasa, o'sha oyatni o'qib beravergan. Innal ladina yakununa zahab wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah wa bashirhum bi'azabin alim degan oyatni ana shu o'qib beravergan. Hammaga shu hukmni tushirgan. Boshqa sahobalar u kishiga inkor qilgan buni. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chunki masalan to'g'ri Rasululloh haqida tilla kumush jamlanmadi, lekin oziqa jamladilar u 1 yillik ahlilariga. Ahlilariga 1 yillik oziqa jamladilar. Bu oyatda faqat tilla kumush to'g'risida gapiriladi. Demak, kanz deganligi tushunadik. G'ululda aytdik, nohaqdan olingan mol. Qarz ham aytdik. Kim ana shu uch narsadan pok bo'lsa jannatga kiradi. Demak, yuqorida kibr deb kelganda bu yerda nima deb keldi? Kanz deb keldi ya'ni. Hakada qala Sa'id. Sa'id rivoyatda shunaqa deydi. Biz o'qigan hozir Kanz rivoyati Sa'idning qilgan rivoyati. Abu Avaning Abu Avananing rivoyatida bo'lsa kibr deb keldi. Abu Avana yuqoridagi rivoyat. Walam yazkur al-ma'dan va uni ma'dandan deb zikr qilmadi. Hop, va rivoyati Sa'id asah deydi. Sa'idning rivoyati sahihroq. Demak, qaysi bo'ladi ma'noda? O'sha Kanz bo'ladi. Bu yerda rivoyat jihatdan da lekin ma'no jihatdan qarasak kibr ham o'sha unga xos hadislar ham keldi-yu la yadkhulul jannata man fi qalbihi mithqala habati khardal min kibr deydi. Qalbida xardal donchalik kibr bor inson ham jannatga kirmaydi deydi. Bu rivoyat ikkalasi ham sobit bo'lishi mumkin endi. Hech qanaqa ma'noniki yo'q. Qala Abu Abdurrahman hadis Abi Avanata munqati. Abu Abdurrahman muallif yani. U yuqoridagi Abu Avananing hadisi o'zi munqati ekanda ya'ni. Chunki Solim Savbandan eshitmagan deydi. Hop, Sa'idning hadisi bo'lsa muttasil sahih hadis deb Muslimni shartiga ko'ra. Hop, akhrajahu al-Imam Ahmad rahimahulloh. Fa qala haddathana Affan, haddathana Hammam wa Aban, qala haddathana Qatada an Salim bin Ma'dan an Thawban an an-Nabiy sallallohu alayhi wasallam qol: "Man faraqa ruhul jasada wa huwa bari'un min thalathin dakhala al-jannata: al-kibru wal-kibri wad-dayni wal-ghululi." Bu ham yuqoridagi hadis. Kibr va qarz va g'ulundan pok bo'lsin.
قال أبو داود رحمه الله حدثنا مسدد أخبرنا يحيى عن هشام حيو أخبرنا أحمد بن حنبل أخبرنا حسن بن موسى أخبرنا شيبان جميعا عن يحيى عن أبي قلابة عن أبي أسماء يعني الرحبي عن ثوبان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أفطر الحاجم والمحجوم رسول الله صلى الله عليه وسلم aytdilar ki hijoma qiluvchiyam hijoma qilinganda ham ro'zasi buzilgan dedilar. Bir odam oldidan o'tib ketayotgan bo'lganlar, sahobalardan ikkitasi hijoma qilib turgan bo'lgan bir-birini. Biri hijoma qilyapti, o'sha hijomani qiluvchini, ya'ni qonni so'radi-yu, hajim deyildi. Hijoma qildirayotgan yotgan odam bor-ku, uni mahjum deyiladi. Ikkalasi ham ro'zasi buzilgan dedilar. Bu mashhur ixtilofiy masala, sahobalar davridan ixtilofiy bo'lgan. Hijoma ro'zani buzadimi yo'qmi? Jumhur ulamolar nazarida hijoma ro'zani buzmaydi. Jumhur ulamolarda hijoma ro'zani buzmaydi. Unga dalil Abu Sa'id al-Khudriydan sahih hadis kelgan. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu aytganlar, "Rahhasan Nabiy sollallohu alayhi vasallam fil hijamati lis-so'im" deganlar. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ro'zadorga hijomaga ruxsat berdilar deganlar. Ro'zadorga hijomaga ruxsat berdi. Endi qarang, ruxsat berdilar degan joyini olaylik. Ruxsat qachon bo'ladi? Moniydan keyin bo'ladi. Demak, bu ochiq dalil bo'lyaptiki, mansux ekanligiga. Oldin moni bo'lgan, demak, moni aftoral hajim ol mahjum. Hijoma qilgan odam ro'zasi buziladi, man qilingan deb. Ro'zador odam hijoma qilishligida. Keyin rohxosa deyapti. Bu ochiq dalolat qilyaptiki, ikkinchi hadis keyin kelgan, rohxosa degan hadis. Jumhur ulamolar mana shu hadisni olishgan. Bu hadis sahih hadis Abu Sa'id al-Khudriydan kelgan. Mana shuni olishganda nima deyishgan? Bu mansux bo'lgan. Hijoma qilganini ham, hijoma qildirganini ham ro'zasi buziladi degan hadis mansux bo'lgan. Hozirgi muasir ulamolardan Ibn Usaymin rahimahulloh, mutaqaddim ulamolardan Ibn Qoyyim rahimahulloh, ular bo'lsa bu hadisni mansux emas deyishgan. Abu Sa'id al-Khudriyni hadisi bilan ikkalasini jamlashgan. Ular aytishganki, u ro'zani buzadi deganligida haqiqatda ro'zani buzadi deyishgan. Haqiqatda ro'zani buzadi. Illati shuki, hijoma qilgan odam, qildirgan odam, hijoma qildirganligidan keyin o'zi ma'lumki, hijoma qildirsiz yoki masalan qon oldirsangiz, qon olishingizda bir sok ichirib qo'yadi masalan. Insonga ehtiyoj bor shu narsa qilish kerak. Shu hijoma qilayotganda, ya'ni inson badanidan qon chiqayotganda nimadir kirib turish kerak insonga. Ana shuning uchun ro'zani buzadi, majbur deganlar ya'ni. Asli buzmaydi, lekin majbur buzadi endi. Ichish kerak u nimadir. Asli hijoma buzmayapti demak, siz nima buzadi? Siz zaifligingiz buzadi. Siz zaiflashasizda, zaiflashganingizdan keyin nimadir ichishingiz kerak. Ana shu uchun hijomadan keyin qon nimani buziladi degan. Keyin xo'p, bu mayli, hijoma qilgan odamniki bu, qildirgan odamniki. Qilayotgan odam hijoman. Uniki men buziladi. Uni aytganki, uni ikki sabab bilan buziladi. Birinchisi, u odamning ro'zasini buzayotganligi uchun. Gunohda shirik bo'ladi, natijada ikkalasining ro'zasi buzildi hukmi bo'ladi. Shirik bo'lyapti-da unga. Gunohda bo'lmasa ham, agar farz ro'za bo'lsa gunoh to'g'ri endi. Nafl ro'za bo'lsa, endi o'shanga sabab tushib qolganligi uchun. Bu ma'no uncha to'g'ri kelmaydi, chunki bu ro'za birovni ish sabab buzilmaydi insonga. Ikkinchi ma'nosi aytganki, u hijomani qonni oluvchining ro'zasi buzilishligining sababi qonni oldin shoh bilan olishgan. Shoh qo'yganda, hali hozirgi kunda buni jihozi bor-ku, so'raydigan. O'shani o'rniga keyin og'zi bilan so'rgan. Og'zi bilan so'rganda g'oliban qon o'tib ketgan og'ziga. Unaqangi o'sha o'tib ketmaydigan hijoma deyarli bo'lmagan, ya'ni. Qon o'tgan og'ziga. Og'ziga qon kirgandan keyin qonni ta'mini sezilib ichkariga og'izda qon yutgandan keyin ro'zasi buziladi. Ya'ni shubhaga aralashib ketadi ro'za qon olayotgan odam ham. Ro'zasi buzildi, qonni yutib qo'ydi, yutib qo'ymadi degan. Keyin qon olgandan keyin o'z-o'zidan og'zini yaxshilab choyishiga to'g'ri keladi. Qon bo'lgandan keyin g'arg'ara qilaman deydi, tomog'igacha chayaman deydi uni. Natijada ro'zasi buziladi. Ikkalasi ham ro'zasi buzilyapti mana shu hol degan. Bu lekin o'sha jumhur ulamolar nazarida unaqa emas deyilgan, chunki yuqoridagi hadis sahih, Abu Sa'id al-Khudriyning hadisi o'tdi-ku. O'sha hadis sahih, hijomaga rasululloh ruxsat berdilar. Inson o'zida quvvat topsa bo'ldi. Ro'zador holda hijoma qilishga quvvat topsa bo'ldi. Endi xurujan alil xilof, xilofdan chiqishlik uchun ro'za vaqti hijoma qilmagani yaxshi. O'zi inson toqat ko'tarmaydi buni. Hijomada, ya'ni ro'za vaqtida inson toqat ko'tarmaydi. قال الإمام أبو داود رحمه الله حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ثور عن راشد بن سعد عن ثوبان قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية فأصابهم البرد فلما قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرهم أن يمسحوا على الأصائب والتساقين رسول الله صلى الله عليه وسلم بر سرية جنتلر ورجع بر صوغلي هو صوغلي يعني. Shunda ular Rasululloh taoliga kelganlarida Rasululloh ularga buyurdilar paytava va tasahhinlariga mas tortishlikka.
tasaffiyin oyoqni isitish uchun kiyilingan bo'lagi naskilar, qalin naskilar ya'ni. Asoyib o'sha paytava deydi o'zimizda ya'ni. Paytava bilasizlar, aniga oyoq o'ralinadi-yu maxsus ichidan kiyiladigan. Demak, o'sha narsalarda maxsus hukmida bo'ladi mana. Sovuqda o'shanga mas tortsangiz bo'ladi. Ya'ni hozirgi kunda qisqartadigan bo'lsak, naski deganida ya'ni tasaffiyin asoyib hammasi o'sha hukmida. O'shanaqangi narsalarga mas tortishni buyurdilar Rasululloh. Ruxsat berdilar demayapti bu yerda. Ruxsat berdilar deganda edi, undan bilardik asli mumkin emas ekan. Asli mumkin emas ekan, o'sha uzrlik uchun ruxsat beryapti ekanlar, xolos degan bo'lardik-da ya'ni. Lekin bu yerda hozir ruxsat berdilar demayapti, amarohim deyapti. Buyurdilar, tortinglar deyapti. Shuning uchun sovuq bo'lsa, tortsammi, tortmasammi deb o'tirmaysiz maxsiga ya'ni. Naskiga ya'ni. Tortasiz. Chunki bunda xaraj bor. Yechishingiz, kiyishingiz yoki oyoq og'rishligi shundan kelib chiqadi. Nam holatdagi naskini kiyasiz. O'shaning uchun agar sovuq bo'lsa, xaraj bo'lsa, mana shunaqa holatlarda naskiga mas tortinglar deyapti. Amarohim deyapti. Va? Hadis hukmini bilmayapti. Hukmini? Yo'q, hukmi o'zi zohiran bu hadis kitobda kelganlar hammasi sahih. Ya'ni sahih al-musnad kabi kitobda nomlangan. Bu ham hasan bo'ladi, ya'ni. Aytayapti ekan, hozir bitta hukmni ochib aytmaganligining sababi yuqoridagi Ibn Sa'd Tavbandan eshitgan, eshitmaganligida o'sha ixtilof bor ekan, keyin topdik deyapti, eshitgan ekan deyapti. Uchun musbat musbit muqaddam ala nafi deyapti. Ya'ni ba'zilar eshitmagan degan, ba'zilar eshitgan degan Tavbandan. Yuqoridagi Rashid ibn Sa'dni. Lekin kimdir eshitgan degandan keyin eshitgan deganlarni rivoyati isbot qiluvchilar deyiladi. Isbot qiluvchilarning rivoyati muqaddam hisoblanadi nafi qiluvchilardan. Rivoyat sahih bo'ladi, keyin shunday deyapti. Rijal xurijal isbot deyapti ya'ni. قال أبو داود رحمه الله حدثنا أبو معمر عبد الله بن عمرو أخبرنا عبد الوارث أخبرنا الحسين عن يحيى حدثني عبد الرحمن بن عمرو الأوزاعي أن يعيش بن الوليد بن هشام أن أباه حدثه حدثني معدان بن طلحة أن أبا الدرداء حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قاع فأفطر قاع قستلاد يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم قستلاد روزان بزدلاد بيان كيكين اختلافي مسألة قسوش روزان بزد يوم bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozir hadisi zohirga qarasak fo bilan kelyapti. Fo arab tilida ikki xil ma'noga ishlaydi. Ta'qib ma'nosi bor, ta'lil ma'nosi bor. Ta'qib deganligi shundan keyin degani. Qustilarda qusganlardan keyin ro'zani buzdilar. Ta'lil ma'nosi qusib qusganligi uchun ro'zani buzdilar degan ma'no beradi. Agar hozir foni biz agar ta'lil ma'nosida desak, qustilarda qusganliklari uchun ro'zani buzdilar. Ya'ni qusish go'yoki ro'zani buzadigan illat. Agar foni ta'qib ma'nosida desak, qusib qusgandan keyin o'zlari holsizlanibmi, boshqa bo'libmi, kasallik uchunmi, nima bo'lgan taqdirda ham boshqa bir sabab bilan o'zlari keyin ro'zani buzdilar degan ma'no chiqadi shunda. Shuning uchun bunda ixtilof chiqqan, qusish ro'zani buzadimi yo'qmi? Aslida ro'zani nima buzadi? Hamma kiradigan narsalar buzadi. Chiqadigan narsa ro'zani buzmaydi. Inson qazo hojat qilsa ro'zasi buzilmaydi masalan. Buni ham shuning uchun ulamolar aytishganki, foni bedi demak hozir mutashobih bo'lib qoldimi? Qaysi ma'noga tortishlik? Ta'lil ma'nosiga buramizmi, ta'qib ma'nosiga buramizmi? Biz nima qilishimiz kerak? Mutashobih bo'lganda muhkamga qaytishimiz kerak. Muhkamga qaytsak, shariatdagi muhkam so'z ro'zani faqat kiruvchi narsalar buzadi. Ana shu muhkam bizdagi gap. Shuning uchun biz video foni nima deb olamiz keyin? Foni ta'qib uchun deb olamiz shunda. Ta'lil uchun emas, ya'ni. Muhkamga qaytsak shunaqa ma'no kelib chiqdi-da, ya'ni. Ta'qib uchun olamiz. Natijada qustilarda qusgandan keyin ro'zani ochdilar. Ya'ni u qusganlik uchun emas, qusish ro'zani buzganlik uchun emas. Qusgandan keyin inson holsizlanadi yoki qusgandan keyin inson keyin yana og'zini chayib g'arg'ara qilib ichini yuvish kerak masalan, xususan qusganliklarini sabab agar oshqozondagi bir yomon taom kirganligi uchun bo'lsa, inson yana bir suv ichib qusish kerak bo'ladi-da uni yuvib tashlashlik uchun tamomila. O'zimizda ya'ni margan sopga ichadi-ku hali yuvishlik uchun. Atrofida bo'lganda shunaqa holatlarda. O'shanaqa holat bo'lgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun iftor qilganlar ya'ni. فلقيت ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم في مسجد دمشق. Keyin aytayapti men Savbonga yo'liqdim deyapdi Dimashq masjidida. Unga aytdim Abu Dardo menga hadis aytdi. Yuqoridagi hadis Abu Dardodan keldi ya'ni. Abu Dardo menga hadis aytdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qusibdilarda keyin ro'zani buzibdilar deganda to'g'ri aytibdi dedi. Abu Dardoni tasdiqladi-da ya'ni. Demak shu jihatdan hozir bizga hadis Salmonning musnadiga kirib qolyapti. Aslida kimdan keldi hadis? Abu Dardodan keldi aslida, lekin biz hozir Salmonning musnadiga Salmonning sadoq qilgan gapi bilan kirib qolyapti, ya'ni taqrir bilan ya'ni. Va ana sababtu lahu wudu'ahu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga men tahorat suvim quyib turganman deyapti. Endi bu yerda yana bir hukm kelib chiqadi. Endi tahoratni ham buzadimi bu? Bir voyatda keyin kelganda o'zi qa'a fa'aftara va tawaddo'a deb kelgan. Qustilar, ro'zani ham buzdilar va tahorat ham qildilar deb kelgan.
Endi Hoji Salmon tasdiqlayapti. Men qo'yib turganman tahorat suvlarim deyapti. Keyin endi bundan ham yangi hukm chiqarishgan, yuqoridagi o'sha ixtilofga binoan deyapti. Tahoratni buzadimi yo'qmi? Endi qarasak, lekin tahorat bobida hamma chiquvchilar buzadi. To'g'rimi? Shuning uchun ba'zi ulamolar aytganki, endi tahoratni shu quchganlik buzdi deb olgan. Chunki chiqyapti-da u. Chiqadigan narsalar tahoratni buzadi. Ba'zilar bunga e'tiroz bildirganki, chiqadigan narsalar, masalan, tupuradi inson, tahorat buzilmaydi-yu. Chiqadigan najosat tahoratni buzish kerak. Qusishlik inson najosati emas bu. Insonning ichiga kirgan narsa qachon najosatga aylanadi? Oshqozon bor. Oshqozondan keyin chiqadigan ichak bor. O'sha oshqozondan keyin chiqadigan ichakka o'tgan narsa najosat bo'ladi. Odamning oshqozonida najosat turmaydi. O'sha ichakdan o'tgan narsa najosat bo'ladi. Shuning uchun ham o'sha o'tgan narsa najosatligi uchun ham Alloh taolo o'sha ichakni shunaqa qilib qo'yganki, o'tgan narsa hech qachon qaytmaydi oldiga. Hech qachon qaytmaydi. Oshqozondan o'tdimi, ovqat qaytmaydi, hech qachon orqaga qaytmaydi. Kuchansangiz ham qaytmaydi, ichkaridan turib boshqa narsa qilsangiz ham qaytmaydi, ya'ni. Bu Alloh taolo shunaqa qilib yaratgan. Demak, najosat o'sha chiqqandan keyin bo'ladimi? Oshqozondan qaytgan narsa najosat emas. Shuning uchun ham mana bu yerda uni yuvishga buyurildi yoki yuvildi degan gap kelmayapti, ya'ni. Najosat bo'lganda yuviladi. Uning ustiga bizda muhkam hadis bor, hadislarda ham Abu Hurayra roziyallohu anhu dan kelgan rivoyatda Abu Hurayra nima degan? Mal hadas deb so'ralgan. Tahoratni nima buzadi deganda fusaun aw duratun degan. Undan faqat o'sha sabiylaydan chiqadigan ikkita yo'ldagi narsalarga ishora qilib bergan. Ana undan ham bilinyaptiki, tahoratni buzadigan narsalar, chiqishadigan narsalar buzadi degan bilan unda qanaqa chiqadigan, har qanaqa emas. Sabiylaydan chiqadigan narsalargina tahoratni buzadi. Natijada bu ham Rasulullohga men tahorat suvlarini quyib turdim deganligi, u tahoratni buzilsagina tahorat qiladi degani emas, ki qusgan odam o'zi yuvinadi masalan. Tahorat qilmagan taqdirda ham mana kofir odam ham qussa, u joyi rasvo bo'ladi. O'zidan o'zi jirkanadi, odam yuvinadi, ya'ni shunchaki yuvinadi. Bu tahorat buzilganligi uchun emas, yoki qusish jarayonida kuchanish bo'ladi. Odam tahorat buzilishi mumkin-da, oson emas-ki qusishlik, ya'ni kuchanadi inson, o'sha sababdan tahorat buzilishi mumkin. Endi bu ya'ni hukm jihatidan-da, endi odam bir tahorat qilsa, endi shunda katta bir mushkul ish emas aslida. Bu shunchaki hukm jihatidan olib qarasak, buzmaydi, ya'ni. Hozir bu yerda bizga hukm kerak-da, xolos. Uni ya'ni tahorat qiling, qilmang, undan qat'iy nazar hukm. Hukm jihatidan qusishlik ro'zani ham buzmaydi, tahoratni ham buzmaydi. Lekin avlosi xilofdan chiqishlik uchun o'sha qilinadi, tahorat qilinadi. Hada hadisun sahihun. Rivoyat Tirmiziy. Mana bu yerda olam zuhud deyapman, Tirmiziy lafzida qa'a fa aftara fa tawaddo'a deyapman. Qa'a fa aftara fa tawaddo'a. Qusdilarda tahorat qildi, bor ro'za ham buzildi. Lekin tawaddo'a lafzi g'ayri mahfuza deyapman. U g'ayri mahfuza bo'lganligi bilan, lekin yuqoridagi Salmon tasdiqlayapti-yu, men tahorat suvini quyib turdim. O'sha bilan mahfuz bo'lib ketaveradi aslida bu. Aynan, lekin o'sha lafz mahfuz emas. Lekin men tahorat suvini quyib turdim degan joyi, lekin kattaroq o'ynaydi-da. Qoma fa aftara fa tawaddo'a bilan qoma fa aftara va ana sababtu lahu wudu'ahu degan kattaroq. Chunki fa tawaddo'a deganda go'yoki uni millat qilib qo'yapti yuqoriga. Go'yoki uni yuqoriga bog'lab qo'yapti. Ya'ni qusganligi uchun tahorat qildi degandek. Lekin mana uda bo'lsa, men tahorat suvini quyib turdim deganligida unda daxli yo'q. Tahorat qilganliklar bilan qusganliklar degan. Xo'p, bizga nimaga kerak bu narsa? Ya'ni hozir biz agar shu joyda taslim bo'lib qo'ysangiz siz agar, ya'ni agar qusishni tahorat buzadi deb taslim bo'lib qo'ysangiz siz, ko'p masalalarga mazhabingizda ta'arruz bo'lib qolishi mumkin. Masalan, sizni olaylik, tasavvuring qilingki, e'tiqodingizda qon tahoratni buzadi. Masalan, yoki tahorat buzmaydi deb olaylik. Sizning e'tiqodingizda badandan chiqqan qon, tish qoni bo'lsin, burun qoni yoki badaningiz qonagan tahoratni buzmaydi. Rojih qonli bo'lsa shunday. Agar siz shuni hozir tahoratni buzmaydi degan mazhab qo'yib olgan bo'lsangizda, keyin mana bu yerda kelib qusganda tahoratni buziladi desangiz, o'zingizning mazhabingizga o'zingiz qarshi fatvo bergan bo'lasiz. Sabab o'zi siz tahoratni buzmaydi qon degan mazhabga kelishligingizda sizga asos sabiylaydan boshqa chiqqan narsalar tahoratni buzmaydi degan sizni qoidangiz bor edi. Sabiylaydan boshqa chiqqan narsalar tahoratni buzmaydi degan qoidangiz bor. Endi siz o'sha qoidangizga xilof qilib, mana og'zidan chiqqanidan tahoratni buzadi deyapsiz. Ana shu joydan sizni ushlaydi bitta odam, mana sen o'zing og'zidan chiqqan narsada tahoratning buzadi deyapsan. Demak, qon ham mana sabiylaydan chiqmayapti, boshqa joydan chiqyapti. Og'zingdan qon chiqsa ham tahorat buziladi deydi. Keyin siz shunda tanaqqulga tushib qolasiz, ya'ni. Unda kekirsa ham muzlatish kerak-da. Ular endi qonni najosat deydi-da. Kekiradi tomoqchaga. Ha. Masalan, jig'ildon qaynaydi bu odamlarda. Yegan ovqat qaytib chiqadi. Qusishmas-ku bu, yegan ovqat qaytib chiqadi. O'sha holatda endi tahorat buzish kerak degan gap chiqadi. Bu xarajda bu aslida, ya'ni. Aslida o'sha ular masalan qusishlikda najosat deganda ba'zilar. Shuning uchun tahoratni buzadi degan uni degan. Endi agar ular hozir qusishdi, najosat uchun tahorat buzadi degan bo'lsa, kekirish ham yil chiqishi bilan bir xil bo'lib qolish kerak-da. Ikkalasi ham shunday. Og'izdan havo chiqyapti, o'sha ovqatdan to'da bo'lgan havo, orqadan ham o'sha ovqatdan to'da bo'lgan havo chiqyapti. Faqat yo'l o'zgaryapti.
Nima uchun ikki kishi tahorat qilmay orqadan havochisi tahorat qilyapti? Ana bu yerda gap ishora bo'lyaptiki, illat orqadan chiqayotganligida, ya'ni u ovqat chiqindisida emas gap, ya'ni o'sha yuqorida aytdik-ku, chunki oshqozondan orqaga o'tayotgan ichakka o'tdimi, o'sha narsa bo'ldi, o'zi najosatga aylandi degan. Xo'p, bu endi hukm shunchaki, lekin ehtiyot avlosi albatta tahorat bo'ladi. مسدد جابر بن سليم رضي الله عنه قال أبو داود رحمه الله حدثنا مسدد أخبرنا يحيى عن أبي غفار أخبرنا أبو تميمة الهجيمي وأبو تميمة اسمه طريف بن مجارد عن أبي جري جابر بن سليم قال رأيت رجلا يصدر الناس عن رأيه ولا يقول شيئا إلا صدروا عنه بر أدام كرب قلدن ديابتلار جابر بن سليم ديابتلار دي يعني odamlar uning ra'yidangina kelib chiqib ish qilishardi. Yasdurun ro'yi degani ma'nosi shu yani. Odamlar uning ra'yidan kelib chiqib ish qilishardi. Nima gap gapirsa ham uning ra'yidan kelib chiqib ish qilishardi yani. Shunda bu kim bu dedim. Ular aytishki, bu Rasululloh bo'ladi deydi. Demak, tanimagan kishi yani. Rasulullohda odamlar haqiqatda ham ra'yidan kelib chiqib ish qilishganda yani. Shunda men alayka salam ya Rasululloh dedim ikki marta. Hop, qala Rasululloh shunda aytdilarki, la taqul alayka salam. Alayka salam demagin dedilar. Ibtidoan salom berganda alaykum salom salom bermaysiz ya'ni. Ibtidoan salom berganda nima deysiz? Assalomu alaykum deysiz ya'ni. Fa in alayka salom tahiyatul mayyit. Chunki alayka salom deyish o'liklarga beriladigan salom dedilar. Ya'ni u qabristonga borganda shunaqa salom beriladi ham. Alayka salom deb ya'ni. Qul assalomu alayk deb aytgin dedilar. Qala qultu anta rasululloh. Siz Allohning rasulimisiz dedim. Qala ana rasululloh dedilar. Men Allohning rasuliman. Allazi shunday Allohki senga bir zarar yetganda unga duo qilsang, sendan ochib qo'yadi. Allazi bi mavsul Alloh lafzi jalalaga bo'ladi, ya'ni. Ya'ni u zot shundayki, shu zot senga agar zarar yetsa duo qilsang, sendan ochib qo'yadi. Agar senga bir amu sana deganligi qahshatqich yil, ya'ni qahatchilik. Qahatchilik yil yetsa duo qilsang, senga nabotat o'stirib beradi. Ya'ni unga rububiyatni eslatyaptilar. Bu iqror rububiyatga. Lekin gohida inson eslatilishga muhtoj bo'ladi. O'zi iqror bo'lgan narsasi deb ya'ni. Ko'zi ochilishi kerak-da inson degan. Shuning uchun unga rububiyatni eslatyaptilar. Va agar sen bir ardi qofir degani qotgan yer degani. Abu falat degani sahro yer degani. Yani. Qotgan yer sahro yerda bo'lsang-da ulovingni yo'qotib qo'ysang, duo qilsang, senga ulovingni qaytarib beradi deyaptilar. Bu arablarda hammasida hayotida bo'lgan voqealarda bular ya'ni. Shuning uchun o'shularni gapiryaptilar. Hammasi o'sha boshidan o'tgan holatlar. Haqiqatan yo'qolib qoladi, duo qiladi, topiladi. Ana shu zotni unga eslatyaptilar. Ya'ni rububiyat bilan uluhiyatga da'vat deyinlar. Shuning uchun da'vat qilganda rububiyatga da'vat qilinmaydi. Mana bu yerda qarang, ana Rasululloh deyaptilar. Allazi men Allohning rasuliman deyaptilar. Alloh degan uluhiyat degan. Va endi uluhiyatni tanitishda rububiyatni zikr qilyaptilar. Endi hozirgi kunda odamlar qarasangiz, masalan, agar ilohiy mo'jizalarni gapirib yotishadi-yu, unaqa bo'lgan, bunaqa bo'lgan, tog'larni yaratilganligi, koinot yaratilganligi, yerni yaratilishi, boshqa qashqa, o'sha mo'jizalarni gapiraverganda odamlar ulardagi maqsadni unutib qo'yadi. Uni mo'jizalarni gapiraverishda maqsad shuni yaratgan zot borligini isbotlash emas, faqatgina u. U isbotlanganligi tayin o'zi uni. Uni yaratgan zot borligi. O'shani gapirib, oxirida inson keyin ulug'iyat tavhidiga o'tib ketish kerak. Ana shuning uchun biz o'sha yaratgan zotga sig'inishimiz kerak. O'sha yaratgan zotga shirk keltirmasligimiz kerak deb ulug'iyatga o'tib ketilish kerak. Rasululloh hozir bu yerda shuning uchun unga rububiyat bilan ulug'iyatga da'vat qilyaptilar, ya'ni. Qala qultu ihad ilayya. Menga bir nasihat qiling dedi mana. Yuqoridagi Jabir ibn Sulaym radhiyallohu anhu. Qala la tasubbanna ahada dedilar. Hech kimni so'kma dedilar. Endi qarang mana. Yangi musulmon bo'lgan odam go'yoki hozirgi kishi mana. Yangi musulmon bo'lgan odamga birinchi qilgan nasihatlari hech kimni so'kma deyaptilar. Hozirgi kunda bir musulmon odamga shu holatiga qarab siz yangi musulmon bo'lgan odamga yoki har qanaqangi odamga holatiga qarab nasihat qilsangiz, odamlar birinchi birdan sen oldin shu so'kishdan oldin o'rgatadigan boshqa narsang yo'qmi deydi-da ya'ni. Bunda muhimroq narsa ham bor-ku deydi. Tavhid o'rgat deydi-da. Tavhidni to'g'ri o'rgatasiz, lekin u odamda zohir bir ma'siyat turgan bo'lsa, birinchi bo'lib o'shani o'rgatishingiz kerak bu odam. Ehtimol bu odam shu so'kong'ich odam bo'lgandir. Bo'lganda arablarda har xil xislat bo'lgan. Shuning uchun ham birinchi o'rinda Rasululloh shunga nima deyaptilar? Hech kimni so'kma deyaptilar. Hech kimni so'kma. Xo'p, endi odam gohida so'kishga haqli bo'lgan odam so'kish kerak-ku. So'kishga haqli bo'lgan odamni so'kayotgan darajagacha borguncha odam hech kimni so'kmasligi kerak. Bo'lmasa u darajaga bora olmaydi. Masalan, bir odam so'kong'ich bo'lib qolgan bo'lsa,
Ana endi siz hiç kimni so'kmasdan sabr qilib 1-2 oy ichida yurmasangiz, o'sha darajaga yeta olmaysiz. Baribir so'kib qo'yadigan bo'lasiz yani. Qachon siz o'sha jahlingizni chiqargan odam sizni so'kmay shunaqa so'kmaydigan bo'lib turishni o'rganasiz, jahlingizni chiqayotgan paytda ham, keyin odam o'zini jilovlashni o'rganadida, so'kish kerak bo'lgan odamni so'kadi, so'kish kerak bo'lmagan odamni so'kmay o'tiradi. O'shanaqa holatga yetishligingiz uchun boshni o'shani mutlaq yig'ishtirib qo'yishingiz kerak edi. La tasubbana ahada dedilar shu tuzda. Qala fama sababtu ba'dahu hurran wala 'abdan wala ba'iran wala shatan deyapti. Itoat qilay mana. Rasulullohga yo'liqib bitta nasihat oldi xolos, o'shanga amal qilyapti mana. O'shandan keyin men hurni ham so'kmadim, qulni ham so'kmadim, tuyani ham so'kmadim, qo'yni ham so'kmadim. Bundan chiqadiki, undan oldin shularni hammasini so'kgan deganda bo'lgan. So'kmagan narsasi qolmagan. Ha. Hammasini so'kgan. Ana endi mana qulni ham so'kmadim, tuyani ham so'kmadim deyapti. Qala wala tahqiranna shay'an min al-ma'ruf dedilar. Ikkinchi nasihat mana bu. Biror yaxshilikni haqir sanamagin dedilar. Mana ozgina bo'lsa ham yaxshilik qilishni haqir sanamadilar. وان تكلم اخاك وانت منبسط اليه وجهك agarchi birodaringga gapirganingda ochiq chehra bilan unga gapirishlikni ham haqir sanamagin. Ya'ni shuni ham ma'ruf deb qilgin degan. Yoqmasa ham. Ya'ni gohida masalan odamga hariga mulozamat yoqmaydi odamga yoqdi. Ya'ni ajib turibsiz yoqmaydi. Masalan kayfiyatingiz bo'ladi, kayfiyatingiz bo'lmaydi. O'zingiz muammoingiz bor, g'amingiz bor, qayg'ingiz bor. Lekin o'shani chekiga surib qo'yib, bitta odamga yo'liqqanda humraymasdan, chiroyli chehra bilan yo'liqishingiz shuni ham bir ajr shu ham deb. Ana shu ham bir ma'ruf deyaptilar. Shuni ham haqir sanama deyaptilar. Inna zalika minal ma'rufi, mana shu ham ma'rufdir deyaptilar. Lekin ma'ruf degani faqat birovga bir nima berishingiz emas siz ham. Birovga shunaqangi bir ochiq chehra bilan yo'liqishingiz ham ma'ruf degan. Shuni ham haqir sanama deyaptilar. Chunki siz bilmaysiz, ehtimol o'sha qabul bo'lishligi mumkin. Ana shu odatda ixlos bilan bo'lgan bo'ladi. Unda riyo yo'q chunki. Masalan, siz amal qilganingizda, yaxshilik qilganingizda ixlosga putur yetkazilgan narsalar bo'lishi mumkin. Keyin siz yaxshilik qilganingizda, katta yaxshilik qilsangiz, har odamda katta yaxshilik qanchalik katta bo'lsa, o'shanga suyanish shunchalik kuchli bo'ladi. Ya'ni o'sha qilib qo'ygan yaxshiligim bor deb o'ylaysiz-da yani. Yoki bo'lsa, o'sha yaxshilikdan ujub insonga g'urur kirishi shunchalik kuchli bo'ladi. Yaxshilik qanchalik kichkina bo'lsa, shu narsada shuncha yo'qoladi uni haqida. Ya'ni demak, uni haqida shunchalik ixlos ko'payadi degan. Hayoz bir chekasiga ham kelmaydi, odam ya'ni iymoni bo'lsa, shu arzimagan yaxshiligini o'ylab, shundan men yaxshilik qilganman deyishga yo'ladi-yapti endi masalan. Bitta birodaringizga ochiq chehra bilan yo'liqqaningizda men yaxshilik qildim deb hech kim g'ururlanmaydi-ku. Odatga qolaydi bu ya'ni. Ana shunda ixlos bo'ladi. Natijada o'sha ixlos bo'lgan amalingiz shu yopiladi-da, amalligicha qolib ketadi, qiyomatgacha sizga saqlanadi. Masalan, katta yaxshiligingiz xabata bo'lib ketishi mumkin. Lekin o'sha yaxshiligingiz yopiladi, siz unutasiz, xayolingizga ham kelmaydi, qiyomatgacha saqlanib qoladi. Ana bu sizga keyin qiyomatda foyda beradi. Inna zalika min al-ma'ruf warfa' izarak. Izoringni ko'tar dedilar, ishtoningni ya'ni. Ilaniz fissaq, oyog'ingni yarmigacha ko'tar dedilar. Mana bu ham unda zohir ko'rinib turgan bir munkar bo'lgan demak. Izorini sudrab yurgan. Izor aynan izor bo'lishi shart emas, har qanday kiyim ya'ni oyoq ostiga kiyiladigan kiyimlar hammasi izor hukmida bo'ladi. Nisfissoq boldirning yarmigacha ko'tar dedilar. Sunnat ya'ni. Boldirning yarmida turishligi kiyimiz sunnat. Fa in abayta, agar boldirning yarmigacha bo'lishiga inomasang, ilal kabayn tubig'ingacha tushirgin mayli dedilar. Tubig'ingacha tursin mayli dedilar. Wa iyyaka wa isbalal izar. Lekin ogoh bo'lgin, ishtonni sudrab yurishdan dedilar. Ishtoningni sudrab yurmagin dedilar. Fa innaha minal makhila, chunki u kibrdan dedilar. Kibrga kiradi, ya'ni ishtonni sudrab yurishlik ya'ni. Buni inson endi kibrmas deyishligi mumkin endi masalan. Bu tazkiya bo'ladi. Agar inson yo'q men kibr qilmayapman desa. Chunki Alloh taolo fala tuzakku anfusakum. O'zlaringni o'zlaring men uni qilmasman deb hech qachon oqlamanglar degan. Har doim inson o'zini oqlamaslik kerak degan. Nima bo'lishligidan qat'i nazar, siz shunaqa bo'lgan taqdiringizda ham o'zingizni oqlamang hech qachon. Fala tuzakku anfusakum degan. O'zlaring o'zlaring tazkiya bermanglar. Mana bu yerda ham demak, agar siz kibr qilmayapman degan taqdiringizda ham Rasululloh izodi sudrab yurish kibrdan dedilarmi bo'ldi. Shuni yig'ishtirishlik kerak. Izodi sudrab yurilmaydi ya'ni. Va inna Alloha la yuhibbul makhila. Alloh taolo kibrni yaxshi ko'rmaydi. Bu endi Abu Bakr roziyallohu anhu qissasi mashhur bunda. Abu Bakr roziyallohu anhu Rasulullohga aytgan: "Ya Rasululloh, men ozg'in odamman, ishtonimni ko'tarib turaman, lekin gohida tushib ketaveradi" degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "Sen o'sha kibrdan qilmaysan" deganlar. Ya'ni hadisni o'sha o'zi ma'nosiga qarasak ham, ishtonimni ko'tarib turaman, tushib ketaveradi degan. Ozg'in odam, ya'ni beli bo'lmaydi. Ko'tarib tursangiz ham gohida tushib ketaveradi. Ixtiyorisiz ya'ni bu. Ixtiyorsiz ravishda. O'shanaqa suratlar bo'lsa bu kibr emas, to'g'ri. Yani, siz ko'taraman deyapsiz, tushib ketyapti. Ko'taraman deyapsiz, tushib ketyapti. Unaqa holatlar g'ayri-ixtiyoriy holatlar. Bunaqa holatlar istisno qilinadi, ya'ni. Siz masalan to'pig'izgacha kiyimni belgilab qo'ygansiz, gohida endi tushib ketadi. Sezmaysiz siz uni. Gohida ko'tarilib ketadi. O'shanaqa holatlar, ya'ni u kibrga kirmaydi.
وإن امرؤ شتمك وعيرك بما يعلم فيك فلا تعيره بما تعلم فيه فإنما بال ذلك عليك. Agar bir kishi seni so'ksa-da, seni senda bo'lgan bir xislat bilan ayblasa, haqiqatda bor sizda shu xislat masalan. Bir odam sizni haqoratlayapti o'sha xislat bilan. Sen endi uni unda bo'lgan xislat bilan ayblamagin dedilar. Chunki buning hammasining gunohi uning o'ziga bo'ladi dedilar. Agar u odam sizda bo'lgan xislat bilan ayblagan taqdirda ham, siz agar sukut qilib tursangiz, sizniki ham, uniki ham hamma o'sha yomon xislatning hammasi oqibat o'shanga bo'ladi. Bu yerda bu faqat xilqat nazarda tutilayotganligi yo'q. Ya'ni masalan bir odam bo'yi pakana. O adamni keyin borib pakanasan deb mazammat qilyapti, yomonlayapti bir odam, masalan ustidan kulyapti. Endi o'sha paytda u odam tushunadi, sukut qilib tursa gunoh haqiqatdan gapiruvchining o'ziga. Lekin hozir bu yerda haqiqiy xilqat xislat to'g'risida gapirilyapti. Sizda bir yomon xislat bor masalan. Sizda yomon xislat bor. Masalan, yuqorida aytgandek so'kib qo'yish masalan. Haqoratlab qo'yish yoki bir har qanaqangi yomon xislat. O'sha yomon xislatini senga kelib bir kishi seni o'sha yomon xislating bilan haqoratlasa, sen ham uni bir yomon xislatini kalab chiqib haqoratlamagin. Agar shu haqoratlamay turib yurolsa ham, ana shu ikkalasi yomon xislatning ham vabali, oqibati o'sha odamning bo'yniga deyilyapti. O'sha gapirgan odamning bo'yniga. Chunki insonlarda o'sha munkarni inkor qilishda o'zini uni bir yo'li bor edi. Munkarni inkor qilishlikda agar siz bir insonni amr ma'ruf nahi munkar qilgandan keyin ham uni qilgan gunohida shar'iy haqqiz bo'lmasdan turib mazammat qilsangiz, rububiyatga aralashish deyiladi. Masalan, bir odam gunoh qildi. Siz unga amr ma'ruf qildingiz, nahi munkar qildingiz. Sizning ishingiz shumi? Ja bo'lsa qo'lingiz bilan shuni qilmagin deb tortasiz bu yoqqa. Sizning ishingiz shu. Qozi bo'lsangiz jazo berasiz. Qozi bo'lmasangiz jazo ham bera olmaysiz. Demak, siz hozir oddiy inson, sizning ishingiz nima? Bir insonni munkarda ko'rsangiz, qozi bo'lsangiz qo'lingiz bilan tortasiz. Bo'lsa tiliz bilan u bilan yomon ko'rasiz. Undan oyog'i sizga yo'q. Endi agar bir inson munkar qilganda endi shuni qayerda bo'lsa inson shuni yomonlasa, qayerda bo'lsa gapirsa shuni, yoki qayerda bo'lsa o'sha odamni o'rtaga olib chiqib sharmanda qilaman desa, masalan, mana shunaqa holat bo'layotgan bo'lsa, mana bu holat rububiyatga aralash deyiladi. Ya'ni insonning uqubatini Alloh belgilaydi. Alloh taolo belgilaganda shu uchta narsani berdi bizga. Qo'ling bilan tort, tiling bilan tort, qalbing bilan tort dedi. Yoki qozi bo'lsang mayli jazo bilan ham tort dedi. Lekin undan uyog'iga o'tish, Allohga jazo berish degan xususiyatiga aralashish deyiladi. Ana shuning uchun ham oxir oqibat agar bir inson shunaqa qilib qo'ysa, vabal deganligi o'sha gunohining oqibatini ham, o'zingizni gunohingiz oqibatini ham hammasi o'zingizning zimmangizga bo'ladi deyapti. Vabal zalik alayk deyapti. Xo'p. Hada hadisun hasanun. Va Abu Ghaffar huval musannad ibn Sa'd va yuqol ibn Sa'id at-Toyi. Xo'p, shuni to'xtasak bo'lar ekan. O'qiymiz bari. O'qiymizmi, to'xtaymizmi? Qo'yadim. Mana shuni o'qiyman. Ha?